Ben okuyma desem neymiş okutmaysızlar. Vay qanday o'qitimiz bolam? Bu zat bo'lmasa, Hem könlüm işte yer terip jürem deme. ham yer termay qanday qilamiz? Men kim qarshi burdi dehqonchilikqa? Neymiş okugusu badem okutmaysızlar. Men seni zada o'qitmayman dedim, o'qitmayman. Sildek matan olan da. Ne bidatça? Hey, straight. Y'all know what it is. You already know this is D-Rhyme with Light Juice, man. LightJuice.com. U esini bilsa, Dodiston qo'ldan ketman tushmaydi. Uysiz o'yda o'ynaydi, Dodsetizda ishlaydi. Mahallasiga qilaytib o'ynaydigan ballig'i o'xshamaydi. Radioni alg'ularni buzib, qarash turib to'xtamaydi. Uyda bir kun to'xtagan to'qsimini uzatganiga, Dodiston qiygan televizorni buzatganiga, ostas cho'ng'oldi. Kitob ko'rishga amroq bo'ldi. Shuningda Dodiston uni urdigan qaltiq to'mroq bo'ldi. Xiyolda Nuriyov Sabihani qutqizatdi. Dodis shu chaqda bechi qurib, quloq ketmak qutqizatdi. O'ylaydi, atrofimizda ko'mir xalq bilan jitlaydi. Apıçay xandı vaqiraydı, tezir tuzgı çıqdaydı. Kitap nereye gep kirapti, hatta dişek eğiliga. Okuş mektepti birinci de işkin berip akma hata alacığınaga. Toluk oturunub tuturup sakıldı özden ali mektepke meni sene. Kim oylagan birinci akıraq, noğunaga mengülük alem bersine. Okumağam, adam yok çıkan kaçmalar. Yokumağam, bu dünyadan hikayemen tokumağam. Hem gölgesi dikmemle, kaçaklıca var. Soğan kılıç ketmemle. Okumağam, adam yok çıkan kaçmalar. Yokumağam, bu dünyadan hikayemen tokumağam. Hem gölgesi dikmemle, kaçaklıca var. Soğan kılıç ketmemle. Chaqiriq maktab ismida 6000 yandigan xat cho'ng'araqdi. Ularning barliq mulki 4036 tal o'g'laqdi. Bu olimdan zardiga qarab, boshqalar chiqirdi. Bolaning o'quvchisi va buni uydagilar obdan biladi. Bolam dedi, 3 yil o'yini sotadigan gap. U yaqmiz qo'ynamda qonni qatadigan gap. O'qimagan, sana shadi yaxshi ish tadbirma. Rayim o'silishi oxirda san xotinma birma. Uning ko'nglida kirmoq so'z va amma bir nima demaydi. Odam yo'q edi qattiq vaqirab hech nima o'zgartirmaydi. Vaqt to'shdi, boshqa o'qish yo'liga chiqdi. O'z qaldi ketmay yana bir uyg'unni qo'liga chiqdi. Millatimiz yalilarga pek ko'p so'qoq suv sepdi. Bizning niyatning istili jihan qaylinib ketdi. Bu shalimiz uyg'urni ilg'ardi saqqamlashamdi. Ketma uzun bo'laveramdi. O'rni kitob olmishamdi. O'qimag'am, odam ko'p chiqqan qarshimdan yo'qimag'am. Bu dunyodan hikoyalar to'qimag'am. Ham ko'rgashidek meni qachaqlicha avvat.